Cadillac Escalade'ning hattoki V seriyani ham xijolat qilgan komplektatsiyasi. Albatta, bu легендарный tuning atelye Hennessy tomonidan 1000 ot kuchidan ham ortiqroq qilib kuchaytirilgan avtomobili. Hennessyning asl maqsadi va shiori tezkor avtomobilni yanada tezkor qilish va bir xillikdan zerikkan qalblarni o'z domiga tortish bo'ladi. Bu tuning atelye Brabus yoki Manseriga o'xshab butun interyerni boshqatdan перешивка qilmaydi. Sababi esa bu avtomobillarning o'zining idealligi yetarli deb hisoblaydi va avtomobilning elektronika qismiga ham deyarli o'zgartirish kirgizilmaydi. Sababi esa zavod bergan elektrosistema ishonchli ishlashi uchun. Albatta, sizga ham taxminan 3 tonnaga yaqin bo'lgan avtomobilni 3-6 sekundda 100 ga chiqarish kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasiz. Biza esa sizga Hennessy tomonidan доработка qilingan va 1000 ot kuchidan oshiq bo'lgan V-образный 8 silindrli 602 kompressorli superchargerni taqdim qilamiz va u sizga 1196 Nm va shahar ichida 30-35 litr atrofida xarajatni keltirib chiqaradi. Albatta, biz sizga xilma-xil komplektatsiya, uzun yoki kalta, interyer va eksteryerning ranglari bilan taqdim qilgan holatda narxiga keladigan bo'lsa, bor yo'g'i o'zining narxi yana bir piyla choy ustida maslahatlashgan holatda 210 ming AQSh dollari chiqishi mumkin.